Hurmatli bemor, biz hozir sizni tahlil natijalaringizni oldik. Siz o'z vaqtida sog'lig'ingizga be'tiborlik qilganingiz uchun afsuski sizda mana saraton kasalligi aniqlandi. Bu bo'lishi mumkin emas, doktor. Siz hech ham kayfiyatingizni tushirmang. Noumid shayton, hammasi Allohdan. Biz qo'limizdan kelgan barcha yordamni sizga ko'rsatamiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Tushunarli. Doktor, faqat to'g'risini ayting. Qanchalik umr qolgan? Odatda bu kasallikka chalingan bemorlarimiz 5 oydan 6 oygacha umr ko'rishadi. Siz hech ham tushkunlikka tushmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Biz qo'limizdan kelgan barcha yordamni sizdan ayamaymiz. Alo. Ha, aka yuklan qabul qilib oldik. Ha, pulini bu hafta ko'chirib beramiz aka. Bo'ldi aka, charchamaydi. Nima bo'ldi? Yuklar tushdi. Hal bo'ldimi? Ha. Yaxshi. Haldan xabar bormi? Yo'q. Qo'ng'iroq qilmadimmi senga? Yo'q, qilganim yo'q. Men ham necha marta qo'ng'iroq qildim, qo'ng'iroqlarimga javob bermaydi. Jasmin ham qo'ng'iroq qildi. Alini so'rab. Tinchlik bo'lsin-da. Ali. Yaxshimisan do'stim? Rahmat. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Nima gap, tinchmisizlar? Tinch bormisan? Ha, yuribman. Qo'ng'iroqsan, qo'ng'iroqlarimga javob bermaysan? Ishlarim ko'payib ketdi. Qani, ishxona tinchmi? Ali, qara. Jasmin ham qo'ng'iroq qildi menga. Tinchlikmi o'chib qoldinglar? Ishing bo'lmasin. Ali, bilaman. Asabiylashib yuribsan anchadan beri. Xohlasang, borib dam olishing mumkin. Biz Jamol bilan kelamiz, ishxonani o'zimiz boshqaramiz. To'g'ri do'stim. To'g'ri aytasan. Dam olish kerak. Bo'pti. Ishni o'zlari qilinglar. Jasmin bilan borib ko'rishib keling. Gaplashamiz. Nima qilamiz ertaga? Ertaga yuklar tushadi. Bir haftadan keyin pulni ko'chirib berish kerak. Maqsadimni o'zim qo'yib qo'yganman. Esinglardan chiqmasin. Men ketdim.